Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Hozir aynan olxo'ri pishib yetilgan vaqt. Shuning uchun sizlarga olxo'ri haqidagi qiziqarli va foydali ma'lumotlarni berib o'tamiz. Olxo'ri bargi maydalanib, yiringli yaralar ustiga qo'yilsa, tezroq bitishiga yordam beradi. Qaynatmasi yengil peshob haydovchi vosita sifatida mashhur. Tarkibidagi kaliy moddasi esa tuz va ortiqcha suvlarni organizmdan chiqarib yuboradi. Uning sharbati kamqonlik va yurak qon tomir kasalliklaridan aziyat chekuvchilar uchun qon foyda. Olxo'ri qoqisida kaloriya ko'p bo'lganligi sababli qandli diabet va ortiqcha vazndan aziyat chekuvchilarga tavsiya etilmaydi. 6-7 dona olxo'ri bargini 1 litr suvda 15 daqiqa davomida qaynatib, suviga og'iz chayilsa stomatit, ya'ni og'iz va milk yallig'lanishi xastaligiga davo bo'ladi. Olxo'ri mevasi qorindan bo'lishiga barham beradi. U kosmetologiyada ham keng qo'llaniladi. Buni qarangki, dunyo miqyosida olxo'ri yoshartiruvchi va mayda ajinlardan xalos qiluvchi vosita sifatida nom chiqargan. Kosmetologlar agar teringiz quruq bo'lsa, yog'siz qaymoq bilan, agar yog'li bo'lsa, yogurt yoki qatiq bilan maydalangan olxo'rini aralashtirib surtishni tavsiya etishadi. Agar organizmda kalit, ich qotishi bo'lsa, uni och qoringa ichish maqsadga muvofiq. Shunda ba'zi surgi giyoh sharbatlariga o'xshab uni og'ritmaydi. Olxo'ri sharbati organizmdagi ortiqcha xolesterinning ichakdan qonga so'rilishiga yo'l qo'ymaydi. Uni tashqariga chiqarib yuboradi. Semizlikning oldini olishda foydasi bor, biroq haddan ortiq semizlikda naf bermaydi. Yuqori qon bosimi buyrak kasalliklarida iste'mol qilinsa, organizmdagi ortiqcha tuz va yog'larni eritib yuboradi, shishlarni qaytaradi. Olxo'ri sharbati, ayniqsa uning to'q ranglisi tarkibida vitansit ko'pligi sababli me'da ichak yo'llari va og'iz bo'shlig'ini infeksiyadan tozalaydi. Sharbat tarkibidagi temir, C vitamini va organik kislota kamqonlikni davolashda muhim xususiyatga ega. Organizmni tozalash uchun och qoringa 1 stakan olxo'ri sharbati ichishni tavsiya qilinadi. U nafaqat yomon xolesterindan, balki nurlanish, kanserogen va og'ir metallar asoratidan ham xalos etadi. Sharbatidagi C vitamini esa qon quyilishining oldini olib, tomirlarni sog'lomlashtiradi. Vitamin RR o'z navbatida qon tomir devorlarini mustahkamlaydi. Sharbat tarkibi va vitaminiga boyligi uni muntazam ichib yurgan kishining asab tizimi ishini me'yorlashtiradi va boshqa tana a'zolari faoliyatiga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.